Qattiq ushlab oling. И adasi tushib ketadi bola. Xullas, ertalabdan turib er-xotin bozorga borib, qishki eski kiyimlarni oldik и uydagilarni, Oyjonni, onamlarni, bolalarni olib Zominga qarab yo'l oldik. Yo'lda o'sha mashhur Jizzax somsalaridan ham yeb oldik. Jizzaxdan keyin Zomingacha judayam tog'lar ko'p ekan. O'zi ham bir soat tog'larni orasida yurdik. Judayam chiroyli joylar, bularni sizlarga ta'riflab bera olmayman. Zomin Resourcedagi mehmonxonaga joylashdik. Mehmonxona judayam chiroyli, аккуратный, ishchilari ham judayam xushmuomala, ayniqsa ovqatlari judayam mazali. Uch mahal шведский stolda ovqat berishar ekan. Onajonlarimizga judayam yoqdi. Zomin tog'lariga borsanglar, xuddi boshqa olamga, Shvetsariyaga tushib qolganga o'xshaysizlar. Shunaqa chiroyli manzaralar, maza qilib qor yog'yapti. Qor yoqqan bilan kun sovuq emas, kun issiq. Bolalar bilan bemalol qorda o'ynadik. Toza havoda shunaqa maza qilib dam oldik. Bu kunlarni sizlarga tasvirlab bera olmayman. Zomin tog'idagi o'sha mashhur ko'prikka bordik, lekin men o'tolmadim. Erim boshidan oxirigacha borib keldilar. Yana kim shu ko'prikdan o'tolgan?